1993 yılda College Park şehrine kelgandan beri Sasha Kirovski Maryland Üniversitesi'ni mamlakatının futbol markaziga aylantirdi. Hammasi Shimoliy Makedoniyadagi Tetovo shahri yaqinida kichik qishloqdan boshlangan. This is my mother Lyubitsa. Bu mening onam Lyubitsa. Rasmni otam Tripi olgan. Bu mening akam Vancho. Bu esa men va singlim Diana. Biz hammamiz hanuz juda yaqinmiz deydi u. Kirovski 8 yoshida oilasi bilan Makedoniyadan Kanadaning Ontario shahriga ko'chib kelgan. U Wisconsin universitetida o'qish va futbol o'ynash uchun stipendiya yutib oldi. When my career as a player ended early because there was no futbolchi sifatida faoliyatim erta tugadi chunki men kollejni tark etganimda professional futbol o'ynash uchun joy yo'q edi. Men tezda o'z mahoratimni rivojlantirishga kirishdim. Biznes bo'yicha magistr darajasiga egaman. Qo'limdan kelgancha barcha murabbiylik litsenziyalarini oldim va eng yaxshi yosh murabbiyga aylandim deydi u. Shundan beri u bu mavqeyni boy bergani yo'q. In 30 years we 30 yil ichida biz deyarli 9 marta kuchli to'rtlikka chiqdik. Ya'ni yarim final va finalga 3 marta mamlakat chempioni bo'ldik. Men kollejda murabbiylik qilgan vaqtimda hech kim bu darajaga erisha olmagan. Menimcha bu juda yaxshi natija, lekin talablar juda yuqori deydi murabbiy. Futbol uning hayoti. Dam olish kunlarida Kirovski dunyo bo'ylab turli futbol ligasi o'yinlarini tomosha qiladi. Uning AQSh oliy liga futbolidan ham umidlari katta. The fact that, you know, we've been able to attract players like biz Beckham, Zlatan, Rooney kabi futbolchilarni jalb qila oldik. Endi Messi ham shu yerda. Jahon chempionatida g'olib chiqqanidan 6 oy o'tib AQSh da o'ynayapti. Bu nafaqat bu yerda yashash zo'r bo'lgani uchun, balki futbol sifati yaxshilanib borayotganining ham yuqori ko'rsatkichidir deydi Kirovski. Soccer football is improving and it's very very high. 30 yil ichida Kirovski futbolda katta obro'y e'tibor qozondi. Ammo bu hammasi emas. Har uchrashuv oxirida o'yinchilar murabbiy sharafiga tayyorlangan mazali muzqaymoqdan ham tatib ko'rishadi. Ya'ni Bojadziyevskiy, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Alex, get someone from the 6.